Birja bu bozor iqtisodiyotining alifbosi. Undagi savdolar erkin raqobatni shakllantiradi. Tadbirkorlar uchun yangi bozorlarni ochadi. Yashirin iqtisodiyot va korrupsiyani keskin kamaytiradi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Birja shaffof bozor infratuzilmalaridan biri. Talab va taklif, sof raqobat, kotirovka, zamonaviy axborot texnologiyalari birjaning faoliyat mohiyatini belgilaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 28-maydagi 262-son qaroriga asosan un va g'alla mahsulotlarini ochiq birja savdolari orqali bozor tamoyillari asosida sotilishi samarali tashkil qilindi. Shu maqsadda respublikamizning barcha tumanlarida 10 mingdan ziyod fermerlar o'qitildi hamda birjada elektron raqamli imzo orqali soddalashtirilgan tartibda ro'yxatdan o'tkazilib, brokerlik idoralariga biriktirildi. G'alla bozorini erkinlashtirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlar doirasida birja orqali 1,5 million tonnalik vaqtincha saqlashga topshirilgan bug'doyning sotilishi ta'minlandi. Bug'doy mahsulotlarini ochiq birja savdolari orqali samarali sotilishini tashkillashtirilishi bozor mexanizmi, qishloq xo'jaligining boshqa sohalari, shu jumladan paxtachilik tarmog'ida ham joriy etilishi uchun muhim va ishonchli zamin yaratadi. Shu maqsadda future shartnomalari asosida paxta yetishtiruvchilar tomonidan paxta xomashyosini klasterlarga sotilishi yo'lga qo'yilmoqda. Buning uchun fermer va klasterlarda elektron raqamli imzo bo'lishining o'zi kifoya. Xo'sh, ushbu jarayon qanday amalga oshiriladi? Fermer va klaster birjaning hududiy filiali yoki har bir tumanda joylashgan savdo maydonchasida birjaning brokerga biriktiriladi va u bilan shartnoma tuzadi. Sotuvchi va xaridor o'zining elektron raqamli imzosidan foydalangan holda birjaning openidux.uz veb-saytida ro'yxatdan o'tadi va shaxsiy kabinet ochadi. Ro'yxatdan o'tgan savdo ishtirokchisi uchun birjaning hisob-kitob clearing palatasida avtomatik tarzda hisobvaraq ochiladi va 0.1% miqdorida avans to'lovini kiritadi. Brokerlar mijozlarning topshirig'iga binoan paxta xomashyosini 2024-yil hosili uchun joriy yil dekabrdan 2024-yil 1-fevraliga qadar birja savdolariga qo'yiladi va sotiladi. Birja savdolari boshlang'ich narxni o'sishiga qaratilgan auksion shaklida o'tkaziladi. Bunda future shartnomalari orqali paxta yetishtiruvchi fermerlar tomonidan yetishtirilgan mahsulot o'zi joylashgan hududdagi klasterlar tomonidan xarid qilinadi. Aytish joizki, keyinchalik birjada tuzilgan future shartnomalari fermerlarga paxta xomashyosini yetishtirish uchun, klasterlarga esa tuzilgan shartnoma bo'yicha yakuniy hisob-kitoblarni amalga oshirish uchun imtiyozli kredit olishga asos bo'lib xizmat qiladi. Fermer klasterga mahsulotni to'liq hajmda yuklashni amalga oshiradi. Bunda future shartnomasi shartlarga ko'ra fermerlar 2023-yil dekabrdan 2024-yil 1-fevralgacha tuzilgan shartnomaga asosan paxta xomashyosini 2024-yil sentyabr-noyabr oylari mobaynida klasterlarga yetkazib beradi. Future shartnomasi doirasida klaster tomonidan paxta xomashyosi uchun to'lovlarning 80% paxta xomashyosi qabul qilib olingan kundan boshlab 3 ish kunidan kechiktirmasdan, qolgan qismi moliya yilining 31-dekabr kuniga qadar sotuvchining 23210 hisob varag'iga pul mablag'larini to'g'ridan-to'g'ri fermerning bankdagi hisob varag'iga to'lab beriladi. Sotuvchi future shartnomasi bo'yicha to'liq to'lovni qabul qilgandan so'ng to'lov sanasi haqida birjani 1 ish kuni ichida xabardor qiladi. Sotuvchi tomonidan mahsulot yetkazib berilganligini hamda mahsulot uchun to'lovlar amalga oshirilganligini tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etilganda birjada bitim yopiladi va zaklat summasi birja tomonidan taraflarga qaytariladi. Shuningdek, future shartnomasiga muvofiq yetkazib berilishi lozim bo'lgan hajmdan ortiqcha yetishtirilgan o'z mablag'lari hamda jalb qilingan mablag'lar hisobiga yetishtirilgan paxta xomashyosi spot shartnomalari orqali barcha xaridorlarga erkin sotiladi. Bunda spot shartnomasi bo'yicha kelishuvlar 2024-yil noyabr-dekabr oylarida tuzilib, 30 kun mobaynida mahsulot yetkazib beriladi. Paxta mahsulotlarini yangi tizim asosida sotishni tashkillashtirish doirasida O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi respublikamizning barcha hududlarida fermer va klasterlar uchun maxsus o'quv amaliy seminarlarni o'tkazadi. Paxta mahsulotlarining ochiq birja savdolari orqali sotilishi tarmoqda erkin bozor munosabatlarini yanada rivojlantirish va sog'lom raqobat muhitini shakllantirishga xizmat qiladi. UzEx hamkorlikdagi yutuqlar poydevori.